Hurmatli obunachilar, Malibu'lar qatoriga o'tdik. Malibu Captiva chiroyli qilib sizlarga obzor qilib ma'lumotlarni beramiz. Andijon mashina bozoridan 2013-yilda ishlab chiqarilgan Malibu birimiz. Kraskalari toza. Metani bormi? Metani bor. Kraskalari toza. Malibu birimiz mana. Salonlarni bir qator ko'rsatib o'taman. Mexanika luki boridan. Xo'p, ko'rishingiz mumkin. Mana patolog stokalari. Hoppa. Yurgani 140 qancha ham yuribdi, pullik tasab qo'yilgan. Mana mashinani oldidan ko'rinishlari. To'rinchi pakalini metan bor. Aha, 100 talaga metan. Zapaskalari bu yoqda mana metanlari bor. Narxini qancha deymiz, hoj aka? 15 kelishtiramiz. Variantchi bank parter. Bank orqali kelishamiz. Telefon nomeringizchi? 99 817 83 35. A qanchaga naqdga bermadingiz bugun? 14ga beraman. 14 shtirga bermadingizmi? Yo'q. Gap yo'q, aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Tribus komplekt 3 ta narsa bo'ladi ichida. Prostatani davolaydi, erkaklik quvvatini oshiradi, undan tashqari jinsiy aloqa vaqtini uzaytiradi, undan tashqari befarzand yurganlarga samarali yordam beradi. Ichida pastasi bor, undan tashqari spreysi bo'ladi. Mutlaq bezarar 200 ga yaqin giyohlardan asar aralashtirib tayyorlangan mahsulotimiz. Dal ichida bor. Zakaz berish uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki bo'lmasam Sankt-Peterburgda metro Sydney Plochad sada 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vaqtdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Bu avtomat mexanikami? Mexanika 2-chi pozitsiyasi luki boridan akalar. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Malibu birimiz mana ko'rishingiz mumkin, 177 000 yurgan 2-chi pozitsiyasi. Kraska tozami bunda? Pitnosi bor, orqa kirilovda. Orqa kirilovda pitno bor. Balon mana holatlarimiz yumshoq. Archa balonlar qo'yib bo'lgan. Tanirovkaga ruxsati? Tugadi. Tugadi, ha? Ruxsat qancha o'zi? 2 million? 250 ming. Salonni ko'rsatib qo'y, hoj aka. Xo'p, salon mana. Ko'rishingiz mumkin. Patolog, sidina holatlarimiz, mexanika, polik. Lukligi ekan. 2-chi pozitsiyada bo'ladi luk. Mana mashinaning holati orqadan ko'rinishlari. Propani bor, yangi qo'yilgan, 4-chi paket. 4-chi paketini propan nechtaligi? 60, 48 talik. Tabletka. Qancha yurar ekan bitta to'ldirsa? 400 yura oladi. Metani ham bor uyda. Metani ham bor uyda. Mashina go'zal, xudo xolasa. Narxini qancha deymiz buni? 15 ming beramiz hozir. 15 ming beramiz. Bir dadil yapishgani bo'ldimi agar sir bo'lmasa aytib bersak? 14 naqdga bermayapsiz hozirda. Nomeringizchi? 90'lik 145 55 57 57 rakamlarına alakaya çıkıp bağlanırsın. Kopta balon yangi. Yangi kopta ölüp de arca balonlar. Bozarız verirsen hocak ya. Nabat'taki Malibu birimiz görüşüyle mümkün. Hop 2015'inci yıla bunu yıla. 145 mi yürüyen? O şinanı bana akeler. Holatı. Hop. Bir tane bağım bunu hocak ya. Propanı bu. Propan. Turuncu pakeliğine. Salonga keladigan bo'lsak, salon holatimiz rul, mexanika. Oldidan mana ko'rinishlari mashinaning. Joy tor. Narxini qancha deyapsiz buni? 13.5 ming. 13.5 kelishtiramiz. A, kraskalar qayerlarda bor, hoj aka? Orqa kiringlar, orqa eshikda. Mana propan. Mana zapaskalar. Variant qilib beramizmi? Naqdga. Nomeringizchi? 97lik. 835. 7000. Raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Naqdga baho berishdimi shu bozor?
Berish yapdi. Aloqaga chiqsa ursin, sizga tirichlikdan dehqonchilik. Tirichlikda mashina. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, xo'p, Epikamiz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, qora rangda mana ko'rishingiz mumkin. Hozir sizlarga chiroyli qilib, avzur qilib ma'lumotlarni berishga harakat qilamiz. Andijon mashina bozoridan. Mashinaning mana to'liq ko'rinishlari, holati. Kraskalari bormi buni? Tozami kraska? Yoqilg'isi qanaqa? Benzinda mashina. Motor rasxoti yo'q, o'ziniki. Yurgani qancha dedingiz? Qancha? 220 233 ming yurgan. Kraskalari toza deyishyapti. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, salon holatimiz, luklari bor, mexanika garovka, rul holatimiz. Benzinda ekan. Rasxot qanaqa endi buni? 7.5 shaharda. Shaharda 7.5 8 ta. Ki tur bo'ladi ta motor, ha? 2 bo'ladi aka. 2.2 mi? Yaxshi, rasxoti yaxshi ekan lekin. Yuklari bor, tonirovkalari qilib bo'lgan. Orqa mana salon holatlarimiz. Salon ham keng, 4 ta o'tirsa bo'laveradi orqaga. Hoppa. Zavodskiy shunki zapaskalari bor ekan. Aha. Bo'ldi, bo'ldi. Hoji aka, bu narx qancha buni? Narxi. Narxi nechi pul? 10 ming kelishtiramiz. Variant bank barterchi. Kelishamiz. Kelishamiz, ha? Bugun bermaganinglar bo'lmadimi naqdga? Qo'shilsa loqiga chiqsin. Baho berishmadi. Valyanga to'rab kelishdik, kelisha olmadik. Aha. Oldindan qancha? Aha. Qo'yandi. 6 oy, 7 oy. 6 oy, 7 oyga so'rashdi, bermadinglar, kelisha olmadinglar. Bo'laveradi. Telefon nomeringizchi bunga? 90 lik. 759 95 94 raqamlariga aloqaga chiqib, bo'linaverasizlar. Shu yerda mashinasi dehqonchilik. Hurmatli obunachilar, Captiva'lardamiz. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, 2 tur qilingan qora rangda mana Captiva'miz ko'rishingiz mumkin. 174 ming yurgan. Kraskasi tozami? Nari tomonda? Kirillovda bor, qolgan joylari toza. Mashinani mana holati, orqadan ko'rinishlari, metani bormi buni aka? Propani bor, 60 bittalik. 60 bittalik propani bor ekan. Mana sana. Poliklari qilib bo'lgan avtomat. Hoppa. Balonlari yaxshi. Detski sizinalari ham bor ekan mana. Yotqizib qo'yilgan. Narxini qancha deymiz buni? 14800 kami bor ekan. 14800 kami bor. Kelishtiramiz, ha? Ha, kelishtiramiz. Variantchi bank barter. Bankga qilib beramiz. Bank orqali kelishamiz. I baho berishgani qancha bo'lyapti shu bozor naqdga? Hali berishgani yo'q. Hali dadil yopishmadi. Dehqonchiligimizga yo'q. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Telefon nomeringizchi? 93lik. 93lik. 256. 256. 00. 00. 35. 35 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Captiva 1 3-chi pozitsiyasi. Captiva 1 3-chi pozitsiyasi 2010 dedingizmi? 2010 toza. Toza? Maloshli rangda. Ha, jemchuk. Jemchuk deyiladi. Metanichi, metani? Metani 30 talikdan 4 ta 120 talik. 120 talik, ha? Sirog'i yangi metallar. Aha. Metani ham 2019 ekan. Yangi ekan metani, kelar. Xo'p, salon mana holatlarimiz, luk, avtomat, bar, sedina, polik. 221 ming yurgan. Kraskalari top toza deyishyapti. Patolog 30 talikdan 4 ta 120 talik metani bor. Orqadan mana ko'rinishlari. Captiva shkvozlari. Mana 2019 gaz baloni. 19 ekan yil, ha? Gaz baloni. Gaz baloni.
Narxini qancha deymiz buni, hoca aka? Buni 11 ming ozgina ekan bu. 11 ming kelishtiramiz. Ozgina ekan. Variantchi bank barter. Bank o'zi qisa qovalora. Qovalorada? Ha. Bolora. Telefon nomerichi? 90lik. 90lik. 525. 525. 1516. 1516 raqamlariga aloqaga chiqib olinishingiz mumkin. Bugungi bozorda baho berishmadim naqdga? Yo'q, bugungi bozor. Qilishmadi? Aloqaga chiqib olasizlar. Akalar, xo'p, Captiva'miz 2011-yil, ichini to'r qilingan-a? Kiraskalari bormi buni, hoja aka? Kiraskasi bormi? Bu betlarida bor, betida bor. Yo'l berlarida, betida. Metani bormi, propanmi? Metani bor-a. Balonlar yumshoq, yangi holatda. Salonga keladigan bo'lsak, salon mana. Monitor. Xo'p, sidina holatlari, patolog. Xo'p, rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Metallari bor. Mush 5 talimi? 2 ta. 2 ta? Ha. 130 ta bo'ladimi shunda? Ha. Qancha deymiz buning narxini? 13 ming. 13 kelishtiramiz, ha? Variantchi bank barter naqdga. Ha, naqdga. I qanchaga bermayapsiz naqdga shu bozor, shtirga? O'tgan bozorda. Kelishamiz. Ayting nomeringizni. 90lik. 90lik? 771. 771. 77. 77. 17. 17 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersin. Xo'p, hurmatli obunachilar, Captiva'miz 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Captiva necha bu? 2-3 qilingan. 2-3 qilingan, ha? Qancha yurgan? 301 ming bo'ldi. 301 ming yurgan. Xo'p, balonlari yaxshi holatda. Kiraskalarichi? Kiraskasi o'sha orqa kirillasida bor. Orqa kirillovda? Ichiga o'tmaganmi? Yo'q. Butun, ha? Xo'p, salonni ko'rsatamiz. Mana salom. Poliga akalar, salon holatlarimiz, patologlari, xo'p, rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Magnitofon. Polig. Poliglari tashab qo'yilgan. Xo'p. Orqa mana salon holatlarimiz ko'rishingiz mumkin, mashinaning holati. Propanmidi bu metan? Metan. Metani bor-a? Metanlari bor. Mana Captiva'miz akalar. Narxini qancha deyapsiz bu? 11 mingdan tushib beramiz. 11 kami bor. Variantchi bank barter yo'llari. Variant bank barter yo'llari. Kelishamizmi? Ha, kelishamiz. Qancha puli bor chiqadi variantga? 6 ming, 7 ming puli bor. 6-7 puli bor chiqaradi aloqaga. Xo'p, shu Andijonga beramizmi? Ha, farqi yo'q. Farqi yo'q, ha? Nomeringizchi? 90lik. 90lik. 387 77 74 74 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu ham sizdanmi? Ha. Necha yili buni? Bu 10 yil. 2013 Captiva necha? Captiva 3-ta 3. 3-ta 3, ha? Ha. Kiraskalarichi? Kiraskalar toza. Kiraska toza. Metani bormi buni ham? Bu propani bor. Propan. Oddiydan, ha? Yo'q. Aha. Salon mana akalar, eshik holatimiz, polik, sidina holatlari. Xo'p. Patolog, luk, avtomat. Qancha yurgandingiz buni? 205 ming bo'ldi. 205 ming yurgan. 48 talim propan. 60. 63 talimmi? Balonlari mana holati. Sidinalar joyda. Buni narxi qancha? Buni 14 ming. 14 kami bor. Variantchi bank barter bunisiga. Bunga ham kelishamiz. Bir 7-8 ming puli bor chiqishi orsinmi? Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 387. 387. 77. 77, 74 raqamlariga aloqaga chiqib olinishingiz mumkin. Necha yili buni, hoja aka? 2008. 2008 yil stalnoy rangda. Xo'p, kiraskalarichi, hoja aka, buni? Ash kapot ichida petnosi bor. Ash kapot ichida petno. Captiva 1-a bu? 1-da 3-i. 1-da 3-i. Avtomat. Avtomat. Mashinaning holati, propanlari bor.
Salonga keladigan bo'lsak, qancha yurgan bu? 200 ming teparog'ida yurgan. 200 ming teparog'ida yurgan. Mana patolog holatlarimiz, puliklarimiz. Narxini qancha deyapsiz endi buni? 10 mingda o'tib beraman. 10 ming o'tib beriladi. Kelish, o'sha narx aytibdi. 10,5 mingdan qaytib qo'yadi. Bo'la oladi. Variantchi bank barter. Bank bo'la oladi. Bank orqali kelishamiz. Barter bor. Barter bor, variantga yo'q. Yo'q, variant. Nomerchi? 91lik. 91lik 171 40-45 raqamlariga aloqaga chiqamiz. Mashinaning holati, xudo xolasi, istirasi chiroyli, go'zal holatda. Aloqaga chiqa olasizlar. Aha. Qasini 2014-yilda ishlab chiqarilgan Captiva'miz mana ko'rishingiz mumkin. Yumshoq 4 ta balon, qora rangda. Necha bu Captiva? 3-4 qilingan, ha? Benzindan bo'lmoqchi ekan? Benzinda. Kraskalarichi? Kapotda uchida petno, oldi kapotda. Xo'p. Patolog, stoka, avtomat, kojini salon, bar ko'rishingiz mumkin. Qancha yurgan bu hoja aka? 147 ming. 147 ming yurgan. Benzinda. Mashinaning mana holati. Buni narxi qancha? 16 200 kami qilib beriladi. Barter, bank bor, variantga yo'q. Xo'p, buni qanchaga bermadingiz naqdga, sir bo'lmasa? 15,5 ming berishdi beriladi. 15,5 ming hozir beriladi. Telefon nomer 91lik 171 40-45 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu yoqda mana maloshnisi ham bor-a? 2008-yil toza sakadiska balonlari. Metani bormi buni? 2 ta. Xo'p. 5 talik metani bor. 2 ta 65 talik temir italyanskiy metallari bor. Xo'p, eshik holatimiz, ichki salon, sidina bar, rul holatimiz ko'rishingiz mumkin. Hop. Aha. Chiroyli ekan, haqiqatda. Mana sam. Toza. Xo'p. Orqada mana ko'rinishlari mashinaning holati. Diskalari ham yarashibdi. Metan 65 talikdan ikkitami? Ha. Narx qancha buni hoja aka? Buni 11 ming deyapmiz. 11 ming? Kami qilib beriladi. Xo'p, mashinaning mana holati akalar. Kelishtiramiz, barter, bank bor. I qanchaga bermadingiz buni naqdga? 9,5 ming berishdi, kelishamiz. Tepasiga beraveramiz. 9,5 tepasiga kelishamiz. Nomer 91lik 171 40-45 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bu yoqda mana qora rangdagisi, ha? Necha yil buni hoja aka? 2010-yilda ishlab chiqarilgan qora rangda Captiva'miz, 3 qilingan-a bu. Xo'p, kraskalari bormi? Qaymadi ustidan tozani ustidan qoraga sochib qo'yilgan. Tozani sepilgan ustiga. Aha, videolari ham bor. Polik tashab qo'yilgan, sidina holatlarimiz, avtomat, luk, rul holatimiz. Qancha yurgan bu? 293 ming. 293 ming. Metallari bor ekan-a? Metallari bor. Patolog. Balonlarni yangi qo'ydik. Yangi ekan. 5 kilot yurdi balonlar. Yangi ekan, yumshoq. Yangi balon diskalar qo'yilgan. Xo'p, nechtalik bu? 100 talikmi? 100 talikdan 2 ta. 100 talikdan 2 ta. Gap yo'q. Buni narxi qancha? Buni 11 mingdan 20 ga o'tib beramiz. 11 mingdan 20 ga o'tib beriladi. Xo'p, barter, bank kelishamiz buni. Telefon nomer 91lik 171 40-45 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin akalar. Siz oshnamni necha yil buni hoja aka? 2012. 2012 necha bu Captiva? 4 qilingan polni. 4 qilingan polni, ha? Metani bormi buni? 2 ta 65 talik metani bor. 2 ta 65 talik temir metani bor. Kapotni ustida lak sepilgan. Ichiga o'tmagan kraskasi. Yuzak sachilgan. Lak sachib qo'yilgan. Tanirovkiga ruxsatlari hoja aka? Ruxsatlari bor. Bor. Xo.
Hop, salon. Yurgan 230 bin. Sizin holatları, rul holatımız görüşülür mümkün. 65 TL'den 2 tane metane borak. Hop, orka bana salon holatlarımız. Hoppa, bana metane. Ocak'a narkı ne çıpıl? 13.700 geliştiriyoruz. Hop. Fakat nakken mi yok? Variant bank parter. Bank'ı bir oranmış. Bank orkalı geliştiriyoruz. İlk kança gibi bir mi yapıyoruz bugün gibi olur nakke? Şimdi. 12.5 tepes veriş ya. 12.5 tepes de kılıçtı. Numarası çi? Numarımız 93'lük. 443. 22.20. 22.20 rakamları gel. Oku geç kıbı olan işiyle mümkün. Kaç? Neçi yılı buna? Bu 13. 2013 yıl. Captiva neçi? 3. 3'e bu ha? Kiraskeler çi? 3'e. Kiraskeler bir tekeriyle olsa da bu. Bir tekeriyle o da bu. İçi götme gene. Maşina benzinde. 170 bin yürüptü. Hop. Bana pataloglarımız, avtomat. 170 bin yürgen. Sidiğine kolatları, poliglar, taşa poligen. Bana salon kolatlarımız. Maşinanın bana kolatı orkadan görünüşleri. Şişsiz değil mi? Bunun üstüne ne çıplı olacak ya? 14 milyon çıplı ya. 14 milyon mi bu ara? Evet. Kaç kez vermediniz bunu nakit yasır bu olmasa? Bunu 13 milyon geliyor. 13 milyon hazırdı verilmeye. Variant bank barteri yolları? Banka veriyoruz. Banka orkalı geliş oramız ha? Telefon numarası bunge? 93'lük. 443. 22-20. 22-20 rakamları ki alakaya çıkıp bağlanışıyla mümkün dostlar. Bozor izi versin hocam. Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe diyen ha? 20. Kimi 20. yıl işler? Kiraske toza. Krapanı bu. Krapanları bu. 48 TL'ye. Turuncu pakeli ne dur ha? Turuncu pakeli. Turuncu pakeli ne? Hyundai bana Santa Fe akeler. 69 mi yürüyen? Bana gelir, kızı kuçuları bu salonu çıkıp bağlanışıyla mümkün. Salonların ağzı bir kotor kursa tamam. Hoppa. Bana salon 69 bin yürüptü, rul kolatlarımız. Sidiğine kolatları. Luku yok. Kırsak, propanları borayken gelir. Balonları yenge. Bana orka salon kolatlarımız. Ama orkası yem geçterek yem bunu çiğ. Bana. Bu kaç euro dedi 48 TL bilan hoca ke? 500 euro aka. 500 euro ana da? 500 euro. Gap yo 48 TL bilan 500 euro ekan akalar. Narxi nechi pul endi buni? Narxini 28 kelishtirib beramiz. 28 kelishtirib beramiz. Yurgani ham 60 mingdan atrofida. 69 ming yurgan ekan. Kiraskalari toza. Variantchi. Ya variantga bermaymiz. Bank orqali qilib olishim mumkin ozmoz yetmasa. Ular qilib beraveradi. Kançaya verme yapsın nakde eğer sırf olmasa. Ya bunu sonra sonra geçiş yaptı. Dadıl yapsın mı daha? Her doğru var. Ha. Her doğru bulup bu bakılı yaptı. Her doğru var ki ha. Tek... Ali'ye oladığın oğlan kere sonra kısır böyle üstü de türü. Eğer kimge kızık halde bulsa alakaya çıkıp oğlan işiyle mümkün. Telefon numarız? 91'lik. 497. 67-77. 67-77 rakamları gel alakaya çıkıp oğlan işiyle mümkün. Bozor izi versin.